Uchirib kela olasizmi? Man o'g'il bolani uchirolmayman-ku. Yo, bu qiz bola-chi. Hadi. Uchirib keling. Bo'ldi, bo'ldi. Aqlli qizsiz. Bo'ldi, bo'ldi. Keyingi safar, xo'p? Salom. Aha. Va alaykum assalom. Rahmat. Rasmga tushsa bo'ladimi? Да, bemalol. Tushiring. O'tirib tushsa ham bo'ladimi? Да, bo'ladi. Shular o'ziznikimi? Ha. Aniq. Nima qilish kerak? Taqsa bo'ladimi? Voy. Kiysa bo'ladimi? Kiyib tushsa bo'ladimi? Sir ekanmi? Ha. Mana buni ham qo'shib kiyib oling. Bir yo'la. Bu yoqdan o'tirasiz. Mana bu o'tirib Да, shu tomondan o'tirasiz. ketmaydimi? Yo'q. Завод qilsa bo'ladimi? Nima deysiz? Завод qilsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Qanaqa qilib завод qilinadi? Завод Ha, kaliti pressda o'ng tomonga.